inson imkoniyatlari cheklanmaganini olimlar ko'p bora isbotlaganlar. Buning yana bir isboti hozirgi videorolikda o'z aksini topgan. Insonlar 60 yoshdan keyin ham o'zini 20 yashar o'smirga o'xshab, yoki undan ham yaxshi harakatlarni olishini ko'rsatib bergan keksalar tasvirlari e'tiboringiz markazida. Ma'lumot o'rnida shuni aytish kerakki, ushbu rasmlar mashhur rus fotografi Vladimir Yakovlev tomonidan fotoapparat tasmasiga muhrlangan.